mamlakatimizning brusseldagi elchixonasida belgiya niderlandiya va lyuksemburgda mehnat qilib ta'lim olayotgan vatandoshlarimiz bilan uchrashuv bo'lib o'tdi o'z nutqi bilan tadbirni ochar ekan diplomatik missiya maslahatchisi anvar mo'minov ishtirokchilarni ramazon hayiti bilan muborakbot etdi berilgan ma'lumotlarga qaraganda joriy yilning 27-29 iyun kunlari samarqandda xalqaro vatandoshlar forumini o'tkazish rejalashtirilmoqda unda 200 dan ortiq o'zbekistonliklar ishtirok etishi ko'zda tutilyapti. shuningdek tadbir davomida ishtirokchilar mamlakatda olib borilayotgan ularning natijalari haqida ham so'z yuritib mamlakatimiz bilan benelyuks davlatlari o'rtasidagi hamkorlikning bugungi holatini muhokama qilishdi uchrashuv yakunlari bo'yicha esa o'zbekiston yoshlar assotsiatsiyasini tashkil etish tashabbusi ilgari surildi qatnashchilarning fikricha belgiya niderlandiya va lyuksemburgda ishlayotgan yoki ta'lim olayotgan yoshlarni birlashtirish muhim ahamiyatga ega bu ularning o'z vatani bilan faol aloqada bo'lishlariga yordam berishi bilan birga o'zbek tili madaniyati va urf odatlarini saqlab qolish hamda targ'ib qilishda ham xizmat qiladi